Bemor bo'lish bor, bemor bo'lmagan odam u odam yaxshi odam bo'lmaydi. Bandalikni, ojizlikni his qilish uchun bemorlik kerak. Ana endi bemor bo'lganda o'zini qandoq tutadi? Boshqa xalqlarda, boshqa dinlarda, haligi aytganimdek, bemorlik Ollohning nima, g'azabi, qahri deb tushuniladi. Bemor bo'lgandan odamlar nafrat qilib qochadi, qochadi. Yaqiniga borsak, bizga ham bir balosi urib qoladi deydi. Bizdachi, yo'q, bemorlik Ollohning rahmati, gunohlarni kafforati, ibodatida, taqvosida, iymonida, hamma tarafida yaxshi holatda bo'lib turib bemor bo'lgan odam Ollohning rahmatiga erishgan bo'ladi. Betavfiq bo'lsa, nobakor bo'lsa, kufrda yurgan bo'lsa, isyonda yurgan bo'lsa, bemor bo'lsa, unga ogohlantirish bo'ladi: san bunaqa qilib yuravermaysan, mana bemor bo'lding, kecha yuruvding, bugun yurolmay qolding, sani yaratgan Xoliqingni tanigin, ibodatiga yurgin degan ogohlantirish bo'ladi.